Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana elita чисто shved, mana marhamat, tomosha qilingizlar, bittadan laykni bosasizlar. Mana bir haftada tug'adi barodarlar. Mana govoy furushi bo'g'iz чисто elita shved, mana marhamat, tomosha qiling. Уже sinosh ham purqadagan mana. Mobaynam як hafta, mumkin ham 10 ro'z bo'sha, mumkin 5 ro'z bo'sha, mixilayda ezoyam. Qiling chiqadi. Kushot kalon. Mana shved tozash mana. Bu nechta tug'an bu? Nechta tug'an? Ha, ikkinchi bolasi bo'g'oz. Duyum salada bo'g'iz buday. Birodarlar. Mol ahli işte hammasi 100% garantiya mana. Hamma xil ahlaki вообще zo'r buday ahlish. Mana qafosh kuni. Sinosh вообще zo'r. Duyum gusala. Ayni original. Original shved. Mana marhamat, tomosha qiling. Duyum gusala, ayni. Hamma xil ham şey, ha? Bir tartingda nariyoqqa qarab tarting. Chu. Gol вообще конкретно. Ира нарша 33 000 bu muomila dora. Bu hozir duta govu gusalador. Yoshim nishon metim. Marhamat, tomosha qiling. Yatayi layka обязательно bizani. 33 000 somoni. Mana gov. Barodarlar, mana duyum govmun. Mana nechinchi bolasi? Uchinchisi. Seyim gusala. Ha, sen shuni go'kini chiqila. Вообще конкретно. 8 litr shirda garantiya, ruzi shanba, ha? Ruzi shanba zoidaga. Gov вообще behad zo'ra. Bu qachon bolasi? 10 mana gusalash. Gusalash 10 buday. Ruzi shanba. Ruzi bitta zoidagi buday. Ruzi yakshanba bozor burdan atamsa, срочно furuxdan darkor hamma govora. Bu yakta o'zi usham nishon metim. Narxira 24 000 mondim. Bu muomala xub dora. Zanг bizanin, qatish savdo qiling. Hay bozor. Bozor qatish savdo qiling. Chaqchaq qiling. Mana kasida ma'qulay. Karpat. Mana behad baqvat mol. Yosh baqvat mol. Вообще zo'r. Xurdanish, salomatish, ahlish hammasi 100% garantiya. Mana o'zi duyum ham nishon metim hozir. Mana duyumush. Mana barodarlar, duyum gov. Bu nechinchi bolasi? 4-chi. 3-chimi, 4-chimi? Ha, 4-chi. Sho'rim gusala mana. 4-chi bolasi ekan. Bu ham 100% garantiya, ahli pahl hammasi. Ahli ishda 100% garantiya mana. Hozir yana bir tishini ham ko'rsatamiz hozir buni. Mana ay qafosh o'zi nishon metim gov. Ay qafoshni ko'ring chiqadi. Mana ham xili gov. I ham sinosh вообще zo'r. Bu ham shanba kuni tug'gan, ha? Ha, eko bir kuni tug'gan. Ruzi shanba zo'ydagan ishi. Sinosh metimiz. Mayli, boshda o'lib qolyapti. Mana sinoshni ko'ring chiqadi. I gusalosh hol huy xurdaga, sarbo jushudaga, i shirosh hol toza shidagi nesta edi. Gusalash bu qacha mana marhamat. Tomosha qiling. Gusalash ham konkret. Zo'r. Gusalash zo'r. Buni narxi qancha? 21 21 000 somoni barodarlar, bu muomala xub dora. Zanг bizaning, qatish savdo qiling. Adresi mu nohiyai Jaloliddin Balxiy, ya'ni Kalxazobod, shahraki Guliston, 5 nasos. Mana marhamat, zanг bizaning, mondagi ma'lumot shu dar ekran telefon nomeri shu memonim, zanг bizaning. Savdo qiling qatish. Qancha suti bor buni so'ramadik-ku? Bu 8 dan ziyod bor-u, bunga 8 ta. 8 ta, 8 ta ham. 8 ta shir do'shda mana. Bunga 8 ta qo'yib. Марҳамат, занг бизанед.